tezkor xabar video davomida men faqat to'g'ri va haqqoniy ma'lumotlarni bilishni istayman shavkat mirziyoyev o'zbekistonda 30 yil ichida doimiy aholisi soni jizzaxda tadbirkorni sarson qilgan sudiyaga hech qanday chora ko'rilmadi shavkat mirziyoyev yirik shaharlardagi yangi qurilishlar men faqat to'g'ri va haqqoniy ma'lumotni bilishni istayman prezident albatta bu talabni hamma ham tushunib yetgani yo'q hali ham eskicha usulda ma'lumot berishga urinishlar bo'lib turibdi lekin men bunday holatlarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilaman ana shu haqiqatlarni tushunmaganlarning ko'pchiligi bilan xayrlashdik va bu masalada talab doim qattiq bo'ldi deydi shavkat mirziyoyev o'zbekistonda o'ttiz yil ichida doimiy aholi soni o'n uch butun o'ndan to'qqiz million kishiga oshgan davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra o'zbekiston respublikasida 1991 yilda doimiy aholi soni 20.6 million kishini tashkil etgan jizzaxda tadbirkorni sarson qilgan sudyaga hech qanday chora ko'rilmadi tadbirkorning huquqlari toptalishi va uzoq vaqt sarson sargardon bo'lishiga sababchi bo'lgan jizzaxlik sudiyaning aybi yashirilmoqda bunga sabab manfaatlar to'qnashuvi bo'lishi ehtimoli bor shavkat mirziyoyev yirik shaharlarda yangi qurilishlarni shahar tashqarisidagi hududda amalga oshirish choralarini belgilamoqda toshkentda va boshqa yirik shaharlarda yangi qurilishlarni shahar tashqarisidagi hududlarda amalga oshirish choralari belgilanmoqda bu haqda prezident shavkat mirziyoyev ma'lum qildi davlat rahbarining yangi o'zbekiston gazetasiga bergan intervyusida aytishicha kelgusida uy joy fondini shunday darajaga olib chiqish kerakki aholining barcha qatlamlari uy joy sotib olish va bu borada tanlash imkoniyatiga ega bo'lishsin shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi bizdan uzoqlashmang dunyo hamdagi o'zbekistondagi barcha yangiliklarni eng birinchilardan bo'lib bizning kanalda tomosha qiling